04 furgonlik Jiguli sotiladi. 2012-yil ishlab chiqarilgan. Akkumulyator yangi, injektor motor, propan gaz balon. Propan. Hop. Balonlari yangi. Bir aylanib ko'ramiz endi. $50 million so'm aytilyapti, 41.5 million savdo bo'lgan. Tiqilinch ekan bu. Xo'p, mana shunday mashina 41.5 savdo bo'lgan. Bu yerdan kiramiz. Tiqilinchga qo'yilgan ekan-da. Shol taqilgan. Audio sistema yo'q, magnitofon yo'q. Probegi 27 ming yozilgan. To'g'ri noto'g'riligini bilmayman. Lekin mashina zo'r turibdi. Bu faqat naqdmi? Naqd. Telefon nomerda ayting. 99 711 45 45 ha?